Ertalabdan bu negativlarni o'qib, kayfiyatim biroz tushib ketdi. Nimamush? Kartoshka piyozi tog'orada turarmish. Zato kiyimimga padmas ekan. Ey dedim, shundan ko'rib tog'orani otib yuboraymi deb keyin qaynanamni qoqib yebsan degan gap esimga tushib ketdi. Qozonimni ham gapirishibdi. Nimasi yomon chugunli qozonni? Zato ichida ovqati bor dedim-da. Mayli. Uylarimni yig'ishtirib olib, bir gap bo'lar deb qaynanamni xonasini yig'ishtirishim boshlandi. Ovozimdan ham bilmayotgan bo'lsa kerak, nastroyim ham yo'ligi, chunki negativlarni juda ham yuragimga qattiq oladigan bo'lib qolganman. Sekin uylarim pulsos qilishni boshlab, soatga ham qarab qo'ydim. Sababi Millennium O'zbekistonda hayitga zo'r skidkalar, ya'ni 20% ketayotgan ekan. Hali chiqimdan hayitli olmadim, pulim yo'q, o'shaning uchun yugurib chiqib tilalarimni lombardga qo'yib, hayit skidkasiga ulgurib olay, chunki skidka kuni chegaralangan deb narsalar zakaz qilib oldim. Qizlar, hozir zakaz qilgan narsalarim sizlarga ham yoqsa, lekin nalichkada pulingiz bo'lmasa, hech ham xavotir olmanglar, shunchaki shu profilga podpiska bo'lib olinglar va har oyi boshida beriladigan 3 kunlik aksiyani kutib turinglar. Voy, eshigim taqilladi deb, shuna xursand bo'lib ketdim. Otsam drasti deb zakazlarimni olib kelishibdi. Voy, mendan baxtli ayol yo'q bu dunyoda, chunki hamma kerakli narsalarni zakaz qilib oldim. Hozir uyimni boshqatdan yasataman, yangi kelinchakka o'xshab. Sizlarga 3 sekund vaqt, o'ylanglar, bu korobkaning ichidan hozir nima chiqadi? Top olmadinglar, paqir desam, bu paqirni nima qilarkan deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu paqir emas, bu kartoshka piyoz uchun chelak. Daje teshuvlari ham bor ekan, havo aylanib turadi. Kartoshka piyozingiz ham ekishga tayyor bo'lib ko'karib ketmaydi. Xo'p, keyingi zakazimni ochib hozir sizlarga ko'rsataman. Voy, dunyo materialini tan olgan nomer 1 qozon tovoqlar zakaz qildim. O negativli. Bitta kalla qo'yaman agar nimadir yozsanglar. Qaraylik, ichidan nima chiqdi? Malinki, balshoy, srednyi, buni otini bilmayman, o't yapaloq. Vau, wow, mana bularni qaranglar, asalligini. Eng yoqqani krishkasi oynali ekan, boshqa qozonimniki temirli, ichiga chirik yig'ilsa yuva olmayman. Ye, buni qopqog'i qani? Shoshmay turinglar dedim, ne telefonimni olib, alo, drasti, vot vse krishka yes, pochemu eto netu, sam luboy krishku postavte dedi, ol xarab dedim-da. Keyingi zakazimni ochib, o'zimni xursand qilishda davom etdim. To'g'ri, bunga negativ yozishmadi, chunki hammani uyda shunaqa pasuda qo'ydigan reshotka. Voy, mani endi aniq ajralib turadi deb talinkalarimni birma-bir taxlashib boshladim. Voy, zo'r narsalar aksiga tushgan ekan-ey, oshxonam tilladan bo'lib ketmoqchi, idish-tovoqlarni qaranglar. Men bundan bor 5 deydi kuni, bu 4 deb bo'layotgan bo'lishlar mumkin. Gazim 4 tali bo'lgan uchun tas sig'madi. Voy, bunaqa katta baxtni bitta o'zim ko'tara olmayman deb yordamga singlimni ham chaqirdim. Sekin asta korobkalarni birma-bir ochishni boshladik. O'yladik, ichidan nimalar chiqarkan deb. Voy, qaq raz yangi mashinam aptechkasi yo'q edi. Aptechka ham chiqdi. Video sal zerikarli bo'lib qoldi. Sal nastroyeniyani ko'tarib olamiz. DJ Misha Production. Sinimizga aylantirib so'rashni boshladi. Shuncha narsani qatdan olding deb skidkada oldim. Hozir bulanchidan narsa chiqadi desam, 26 ta chiqmaydi ko'p dedi. To'xta, mamining ichida nimadir shaqillayapti dedi. Xullas, hammasiga qarashib bordi. Kepsan, kepsan, skidkada uchastkaga olgan mamining qiz sushilka bilan dazmoy qiladigan doskani ham ko'tarib keta qolgin deb uyga berib yubordim. Skidka hayot 3-kuningacha davom etadi. Sizlar ham ulgurib olinglar.